kind of hoping this will turn me around. And now it follows me everywhere. Hey. And now it follows me everywhere. Hey. And now it follows me everywhere. Hey. And now it follows me everywhere. Everywhere. And now it follows me everywhere. Hey. And now it follows me. Shuna qilib, bam, oting yoziladi. Tun kabi. Rahil esa bunaqa yoziladi. Rahil, adovat nima o'zi? Sanga aytib bermoqmidim? Bu boshqalarga nafrat va zarar keltiradi. Men eshitgan va o'qigan so'zlarim. Uzr tushunmayapman. Bam, kimdir meni haqorat qilsa yoki jarohatlasa, nima qilarding? Jahling chiqadi, to'g'rimi? Ha. Mana nima degani bu? Men his qilgan hamma narsalar Rahilla sovg'asi edi. Shavqat so'rab ibodat qil, qora toshbaqa. Toshbaqa? Gapiruvchi tumso. Qiziq, narxi nech pul ekan? Bu sana uy hayvoning, to'g'rimi? Nima? Man timsoq emasman. Man rak ovchisiman. Isming ham bormi? Kechir, u bilaman. Moviy toshbaqa, sen bilan ishim yo'q. Undan senga nima kerak? Ov. Ov? Man ov qilaman va kuchayaman. Va bu ham nazorat qilinadi. Faqat sizlar ahmola o'ylamasdan bo'ysunasizlar. Boshliqlar 200 kishini o'ldirishib yurganlardi. Men seni jumbolaringni hal qilishni istagim yo'q. Ehtimol timsoq uchun bu qiyin. Mayli, ketdim. Men hali topishim kerak. Kuchli va qiziqarli o'rtoqlarni va ular bilan minorani zabt etaman. Xayr. Ulan ishiga nimaga ham aralashdim. Men kurashishim kerak. Rahilla, topishim kerak. Bo'lag'u, kurashamiz. Bu yana nimasi? Qochdi. Yaxshi. Janarsan mayda toshbaqali. Qobig'ingni sindiri. Toshbaqali sho'rva pishiraman. Ammo bizda qobig' yo'q-ku. Yordam uchun rahmat. Dan qabilasi tinch, hatto bunaqa vaziyatda ham. Shuning uchun bunaqa titroq oyoqlaring bilan quyonni ham ushlamaysan.
uni deyarli yaralashi mumkin edi. Rahmat. Mani ismim Kun. Man Bam. Bam, qora martda qayoqdan olding? Bu qurol. Ushbu minorani shohi Zahar tomonidan tanlangan malikaligi beriladi. Mani tezda xavoskor yoniga olib bor. Ahmoq, pakana. Yuri xonim, bu shafqatsizlik. Xo'sh, minoraga kelgan yangi xavoskor qo'liga qanday tushdi? Ammo shoh buni bilib qolsa, sizlarni qatl qiladi. Uni menga qarzga berib turishdi. Qarz? Men uchrashishim kerak bo'lgan odamim bor. Kim ekan u? U menga tanlanganlar uchun juda oddiy bo'lib tuyuladi. Balki u biyoda g'ayrioddiydir. Qayodasizlar? Qiziq. Ketdi. Qayoqqa? Ozgina suhbatga qarshi emassan, to'g'rimi? Ha. Jinursan, bu yerda hamma yo'q o'tolan bo'y yotibdi. Qani, qochishga harakat qil. Qochishga. Faqat o'zidan kuchliladi. Qochishadi agar bilsang. Ula, kuchli. Va yana ula. Mani o'zi sezishdimi? Qayoqda sila toshbaqalar? O'lib ket. Lanati, qayoqda sila? Faqat tanlanganlardan 268 kishi qoldi. Yaqinda hammasi tugaydi. O'lganlar shuncha ko'pmi? Ilgari hech kimmi? O'ldirmaganmisan? Ehtimol. Ehtimol? Men o'tmishimdan hech narsani eslolmayman. Rahil menga nimani o'rgatgan bo'lsa, o'shani bilaman. Rahil? Men topmoqchi bo'lgan qiz. Sevgilimmi? Yo'q. Men unga tegishliman. Nima? Shuning uchun minorani zabt etishim kerak va buning uchun. Jo'narli. U san uchun beka, to'g'rimi? Bekam? Bam. Ke bu safar qo'llarimizni o'rtoqlar kabi siqamiz. Sinov qoidalarini eshitib, qaror qildim. 200 ta odamni o'ldirish o'rniga, qolgan 200 ta kishidan ittifoqchilarni qidiraman deb so'z berdim. Ko'rishimcha, sanga kuchli va qiziqarlilar kerakmi? Eng muhimi, ular belgilangan qoidaga rioya qilish kerak emas. Faqat o'zini qonunlari bo'yicha o'ynash kerak. Bundan tashqari, Malika Zahar bunga qiziqish bildirmoqda. U bilan birlashish zarar keltirmaydi. Yaxshi gap shunaqa emasmi? Ammo men umuman qiziqmasman-ku. Shu nuqtai nazardan rak ko'proq. Sizlarni topdim, toshbaqalar. Tirik qolganlar. Hammani tabriklaymiz. Aytgancha, jangga davom ettirganlar sinovdan chetlashtiriladi. Sizlar ajoyibsizlar, bo'ldi. Bir-biringlar bilan teng jang qildinglar. Yana e'tibor berishmayapti. Endi ikkinchi sinov boshlanadi. 5 daqiqada ikkita o'rtoq topinglar. 5 daqiqadan keyin uchchalinglar ham bir-biringlarni ushlab tursanglar, sinov bajarilgan bo'ladi. Omad hammaga. Ular vazifalari bilan javoshirib yuboribdi. 5 daqiqa, to'g'rimi? Biz u bilan birlashishga majbur bo'lar ekanmiz. Mani ignor qilishi bas qilinglar. Xo'sh-xo'sh, bizani taqdirni o'zi birlashtirdi. Agar biz birlashsak, yengilmas jamoaga aylanamiz. Ханака, Хацу. Мани шип. Uchinchini topishimiz kerak. Ha. Shiplisu, man shiplisu, man shotmako. To'xtalari.
Hoy Tumso, sinov shartlarini eshitdingmi? Hoy, bizani do'stimiz bo'lasanmi? Men hech qachon o'ljam bilan do'stlashmayman. Jo'narli. Unda senga 1 daqiqa yetadi. Va 4 daqiqa ichida yangi do'st topamiz. Nima deding? Shoshma. Siz axir meni o'ylayapsiz, to'g'rimi? To'g'ri. Kuchli qurol egalariga qarshi kurashar ekanmi? Meni hammadan kuchliroq qiladi. Unda yaxshi. Keling jang qilamiz. Bo'm. Ajoyib. Sen g'irta ahmotosh bo'lmas ekansan. Jangga. Xo'p. Ova, boshlasanglar bo'ladi. Jang qilamiz. Qalichingni ko'tar yaramas. Yo'q. Ko'tar. Yo'q. Ko'tar. Ko'rinishingdan jasursan deb bo'lmaydi. Ko'rinadigan rejim. Uni bizani do'stimizga aylantirish uchun oxirgi soni yetarli. La'nati! Sen bu yo'lga kuchli o'lja izlab kelmadingmi? To'g'ri. Unda biz bilan birlashsang yaxshi bo'lardi. Minorani zabt etishdi va kuchli ro'vljani qidirishda davom etishing uchun. Nima? Eshit, bamni ta'qib qilishni bosqin. Oldimizda undan zo'rlari bo'ladi. O'ldirma, ko'k toshbaqa. Minorani zabt etishga tupurganim bor. Men qayoqda u qilishim o'zim hal qilaman. 10 soniya qoldi. Ko'tar, bo'lmasa qilichingni ko'tarishga majburlayman. La'nati, vaqtim qolmadi. Bosqin, men senga daraxt emasman. 5. 4. Ahmo. Nima? Vaqt tugadi. Voy sen, la'nat toshbaqali. Parvoz qiluvchi Ivan Helm qal'asi. Sinovdan taxminan 120 ta odam o'tibdi. Men bilan jang qil, qora toshbaqa. Xolamiman. Jang qil, qaning tez. Hoy Tumso, meni rak deb chaqir. Hech kimga bamni qilichi to'g'risida aytmagan. Unda qolganlar uni bir zumda o'ldiradi. U kuchliroq bo'lgani san uchun qiziqmasmi? Haqsan. Yo. Sen meni aldamaysan. Ma. Mamani olganda va tinchlan. Bu yana nima? Manga yana ber. Sinovdan o'tganlarning hammasi juda zo'r. To'g'rimi? Ammo minnatdor bo'lishingiz kerak jamoamda bo'lganingiz uchun. Axir menda o'ldiruvchi texnikalar bor-ku. O'chir. Nimaga bunchalik jahldorsizlar? Mana qayodasan. Marras, sen ko qo'limni chopta shakan. Nima deysan bunga? Unda yangisini topib yopishtirib ol. Nima deding? Tinchlaninglar, tanaffus paytida jangla taqiqlangan. Nima? Sen kimsan? Men sizlarning sinovlarni administratoriman. Ismim esa Lera Ro. Administrator? Budgan ofitsermi? Ha, to'g'ri. U juda ham qiziqarli inson ekan. Darhol janjalni to'xtatdi. Ofitserlar haqida bilmaysanmi? Va kim u ofitserlar? Ofitserlar bu minora tepasiga yetgan odamlardir. Tepasiga? Bu qirol Zahard yashaydigan joylar. Tanlanganlar orasida. Bunaqalarni. Barmoqlaringni sanashing mumkin. Ular juda kuchli bo'lishi kerak. Sinovdan o'tgan ishtirokchilar kutganimdan ham ko'proq ekan. Kerak emaslarni tanlov orqali haydash kerak. Tanlov? Yo'q, bu Shinsuko. To'g'ri. Thank you.
Shinsu bu minora uchun ko'chman boya. Biz bu modda orqali nafas olamiz. Minoradagilar uni ishlatib, jang qilishadi. Ushbu devor orqali o'tadigan barcha jamoalar Shinsudan foydalanmish sinovdan o'tishadi. O'tolmaganlar esa chetlashtiriladi. Nima jamoalar? Agar bizdan bittasi o'tolmasa-chi nima bo'ladi? Topshirig'i bajarmagan bo'lasizlar. Qanaqa bemanilik? Ma'bud minorani zabt qilish uchun eng zarur narsa omaddir. Omad tug'ilishda sizga beriladigan aql yoki kuch. Tumso bundan osonlikcha o'tishi kerak. Shinsu orqali osonlikcha o'tishi kerak. Hamma muammo bamda. Kechirasiz. Mani hech qayoqqa otvormadi ham. Kechirasiz, men hozir chiqib ketaman. Yo'q, san o'tding. Bu xato yoki omad. Bu yerda hamma narsa bo'lishi mumkin. Nima? Nohaqli. Ha, o'zini ko'rsatdi mana qora tosh boqa. Hech qanaqa xato bo'lishi mumkin emas. Biz uni yonida turdik va bizni itarib yuborishdi. Bu yerda yirtqich hayvon bor ekan u. Vaqt o'ldirish uchun bir garov boshlashga nima deysan? Shinsu devoridan birinchi bo'lib qaysi biri o'tib ketishini taxmin qilishga harakat qilaylik. Agar topsang, men har qanaqa savolingga javob bera olaman. Rostami? Ha. Va agar men yutsam, sen menga javob berasan. Yaxshi. Kimni tanlasamikan? Men Rahilni topish uchun ushbu bahsda g'alaba qozonmoqchiman. Tanlayman. Qisqa sochli anu yashil qizni tanlayman. Teng ravishda tanladi. Nimaga uni tanlading? Sezgim shunaqa dedi. Rostami? Bizda durrang. Ha. Ammo ofitser bilan durrang ham yutuq degani. Shuning uchun sani savolingga javob beraman. Rostami? Bu yerda sariq sochli, sepkili bor qizchani ko'rmadingiz? Yo'q. Cho'narli. Oy, nima qilasan? Boshlanishiga qolganini tomosha qilaylik. Boshqa savollaring bordir, ha? Menga ruxsatsiz haqida aytib bera olasizmi? Mumkin emasmi? Yo'q, aytib beraman. Ruxsatsiz bo'lganlar bu minora qonunlariga bo'ysunmaydiganlardir. Minora 3 qismga bo'lingan. Tashqi minora, turar joy qismi. Hozirgi joyimiz bu ichki minora. Faqat tanlanganlar kirishlari mumkin. Va ularni birlashtiradigan o'rta mintaqa. Biz bu sinovdan o'tishga majbur bo'ldik. Sandagi zaif bola tufayli. Nima? Esingda tut. Minora men kabi tanlangan ayollar uchun. Tanlangan. Nima gichkarga kirgizishmayapti? Bu holatiku. Ko'pchilik tashqi minorada yashashadi. Hedon esa minora qo'riqchisi ulardan ba'zilarini tanlaydi va ichki minoraga kirishga ruxsat beradi. Demak, bu yerdagi hamma minorada tug'ilib o'sganmi? Albatta. Sen kulguli savollar beryapsan. To'g'ri. Demi, men va Rahil bu yerga boshqa dunyodan kelmasa-da. Qani oching, bo'lmasa. Bu kampirga yutqizmayman. O'cher lanata chol. Qisqa qilib aytganda, Hedon ruxsatsiz minorani ichiga kirib, eshiklarni zo'rlik bilan ochganlar. Ruxsatsiz deb atashadi. Ruxsatsizlar yomon odammi? Yo'q. Bu minoraga kelgan barcha ruxsatsiz odamlar juda kuchli edilar. Bu ahmoqona sinovdan o'tolmaganimiz uchun bizani chetlashtirishadimi? U omadli edi va o'tib ketdi. Uni tanisam? Yo'q, umuman. Men buni qabul qila olmayman. Undan ancha ko'p marta kuchliroq bo'lsam. Ofitser bo'lsang o'zingga. Seni ham hozir o'zida otib tashlayman. Ha, o'lging kelib qoldimi? Rahim shafqat qilaman. Shinsuni chegarasi yo'q. U sani abadiylashtirishi, cheksiz kuch berishi mumkin.
Agar uni jilovlasang albatta. 30-chi qavat yuqorisida shinso bosimi doimiy ravishda. Bunaqa konsentratsiyasiga dosh berishga majbur bo'ladi. Yo'g'i, hamma qavatladami? Men seni kuching va harakatingni rad etmayman. Sen shunchaki tanlanmading. Hammasi shu. Men hamma narsani tashladim. Qiloladigan hamma narsamni. Qaytgani joyim ham yo'q. Ha, men budimiz shunchalik shafqatsiz. Nimadir bo'ldimi? Men esa minorani zabt etishga loyiqmanmi? Agar yo'q bo'lsa, biror-bir joyda to'xtab qolasam, umid qilamanki, o'sha zahoti san qidirayotgan narsani topasan. O'tish vaqti keldi. Ha. Ko'k toshbaqa nima bo'ldi? O'chir. Bam. Kun. Rak. Keyingi uchrashuvimizni sabrsizlik bilan kutaman. Kattakon rahmat. Voy yana, senga maslahatim kundan uzoqroq-ku. Nima? U deladi. O'xshadi. Voy endi eng yuqori nuqtaga olg'a. Aha. Ura! O'z yili o'chsin. 3-chi sinov yili bu yerda o'tadi. Nima bo'ldi? Hech narsa. Ho. Kun agira Agnes. Qizil eshi. 3-chi sinov. Davomi bor anyablar.uz tomonidan o'zbek tiliga o'girildi. Ovoz berdi Pixel janoblari. Turchi Monisa Common Boy Timing Sanatoki. Va ko'rishguncha keyingi haftada. Walking on the way, 冷えてぎるよ、そう、こつ。